Bismillahirrahmanirrahim. Savol. Kofirdan hadya qabul qilsa bo'ladimi yo'qmi? Kofirdan hadya qilish hukmi bir necha qismlardan iborat. Ba'zi qismlar bor joiz, ba'zi qismlar bor nojoiz. Umuman olganda hadyani qabul qilish masalasi. Kimdan bo'lsa qat'iy nazar, hadyani qabul qilish masalasida biz insonlarda noto'g'ri tushuncha bor. Ba'zilar aytadiki, hadya qaytarilmaydi hech qachon deydi. Bilsa masalan bir insonga hadya qiladi, aytadiki, hadyani qaytarmagan payg'ambarimiz olgin deydi. Ya'ni go'yoki hadya hech qachon qaytarilmaydi degan ma'no bor. Unaqa emas. Ba'zi o'rinlarda hadyani qaytarish vojib bo'ladi kerak bo'lsa. Qaytarish shart. Hozir biz buni tafsilotiga to'xtalamiz. Savoldagi ma'noga qarasak, kofirdan hadyani qabul qilsa bo'ladimi yo'qmi? Kofirdan hadyani qabul qilsa bo'ladi. Bu dalil Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kofirlardan hadiyalarni qabul qilganlar. Masalan, Misrda podshohi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga hadiya jo'natganda qabul qilganlar. Va boshqa kofirlardan Rasulullohga hadiya kelganda qabul qilganlar. Mana davlat qiladiki, kofirda hadiyasini qabul qilish joiz. Albatta, bu bilan insonning qalbiga u kofirga nisbatan muhabbat tushib qolmaslik sharti bilan. Yani hadya qildi ekan deb uni yaxshi ko'rib qolmaydi. Shunchaki hadyasini qabul qiladi xolos. Kofirda hadyasini qabul qilishlikning sharti kofir hadya qilayotgan narsasi harom bo'lmasligi. Agar hadya qilayotgan narsasi o'zi harom bo'lsa qabul qilinmaydi. Masalan, xamir, ya'ni aroq hadya qilyapti. Qabul qilinmaydi, chunki harom narsa u. Yoki harom go'sht, masalan, hadya qilyapti. Qabul qilinmaydi, chunki u harom. Yoki masalan, erkaklarga tilla taqinchoqlar hadya qilyapti. Erkaklar tilla taqinchoq taqishligi harom, qabul qilinmaydi. Demak, birinchi sharti kofirda hadyasini qabul qilishligida nima qilinishligi? U hadya qilayotgan narsasi harom narsa bo'lmasligi kerak. Ikkinchi sharti u hadya qilayotganda bir bayramida hadya qilayotgan bo'lmasligi kerak. Agar bayramida qilayotgan hadyasi bo'lsa, u bayram uchun qilingan narsa, uni kofirda bayrami u bizga bayram bo'lmaydi, shuning uchun uni hadyasi qabul qilinmaydi. Uni hadyasini qabul qilish uni kerak bo'lsa, bayramni buyuklashlikka kirib qolishi mumkin. Qabul qilgan taqdirda ham inson uni o'zi iste'mol qilmaydi hadyasini. Ikkinchisi mana shu shart. Uchinchi shart kofirning hadyasini qabul qilishlikda shu bilan u kofir musulmonga o'zini ustun his qilib qolmasligi kerak. Ya'ni masalan, gohida bir inson hadya qiladi, nima uchun? O'sha hadya qilayotgan insonini qo'pol qilayotganda og'zini yopish uchun. Ya'ni u biror haqqini qoldirmaslik uchun uni muttaham qilish uchun. Agar bir inson his qilsaki, kofir unga hadya qilayotganda uni muttaham qilish uchun hadya qilyapti. Uni tilini qisish uchun hadya qilyapti. Ana hayotda qabul qilmaydi. Nima uchun desa, Rasululloh hadisda aytganlar, "Al-islam ya'lu va la yu'la alayh." Islom doim oliy turish kerak. Hech kim unda oliy bo'lmasligi kerak islomdan. Hech kim musulmondan o'zini oliy olmasligi, o'zini katta olmasligi kerak. Ana buni ustidan hukmron bo'ldim deb o'ylamaslik kerak. Shuning uchun bu holatda hadya qabul qilinmaydi. Mana shu holatlardan boshqa o'rinlarda shunchaki hadya qilingan paytida, masalan, insonni o'zini kofir bir qarindoshidanmi, kimdan bo'lsa ham hadya kelyapti. O'shanda jihatda undan hadyani qabul qilsa bo'laveradi. Yoki kofir qo'shnisidan hadya kelyapti. Oddiy hadya, aniqli hadyalarni undan qabul qilsa bo'laveradi. Yana biz savolda ikkinchi nuqtaga to'xtalamiz degandik, ya'ni odamlar o'ylaydiki, hadyani hech qachon qaytarilmaslik kerak deydi. Yuqorida aytgan narsalardan javob chiqdiki, mana hadyani qaytariladigan o'rinlar bor ekan. Hattoki musulmondan ham hadyasi olinmaydigan vaqtlar bor. Masalan, agar bir inson bir mansabga chiqsa, keyin o'sha inson mansabga chiqqandan keyin unga hadyalar kela boshlasa, shu mansabga chiqqandan keyin kela boshlagan hadiyalarni birortasini olishligi harom bo'ladi. Bunga dalil. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalardan birini zakotni yig'ib kelishga jo'natganlar. Insonlardan biri zakotni yig'ib kel deganlar. Bu sahih hadisda kelgan. Haligi sahobiy bor zakotlarni yig'ib kelganda,
keyin rasulullohga zakotlarni topshirib zakotlarni ichidan bir narsani olib mana bu meniki degan. Shunda rasululloh nimaga seniki bo'ladi bu zakotlar-ku deganlar. Har kim sa aytganki menga xos hadya qilishdi buni degan. Menga xos hadya qilishdi buni degan. Shunda rasululloh qattiq g'azab qilganlar, minbarga chiqib xutba qilganlar. Nima bo'lgan ba'zi odamlarga deganlar. Men ularni zakotni yig'ib kelishga ishchi qilib jo'natsam, menga zakotni kelib topshirib, mana meniki deydilar. Onasini uyida o'tirib kutsin edishi, unga hadya beraman deb biroq deganlar. Afala yajlis fi bayti ummihi fayandur hal yuhda ilayhi amla deganlar. Onasini uyida o'tirib kutsin edi, qani unga hadya qilarmidi yo'qmi biroq. Ya'ni bu hadisda ishora bo'lyaptiki, sen shu ishga boshliq bo'lganingdan keyin senga hadya kelayotganligi go'yoki pora bu. Ya'ni sen unda u insonlarga juda yaxshiroq munosabatda bo'lishing uchun, ularni masalan har narsani talab qilavermasliging uchun, ular yoki ba'zi xatolarni qilib qo'ysa, ularda kechib yuborishliging uchun, qisqasi senga oldindan pora berib qo'yishyapti ular, senga yaqin bo'lish uchun. Onangni uyda o'tirganingda senga bermagan bo'lardi, deyapti. Anaqa holatda demak bir inson bir mansabga chiqib olsa, o'sha mansabga chiqqandan keyin unga kela boshlagan hadiyalarni olish harom bo'ladi. Hadya qaytarilmayotgan deb hammasini olib ketavermaydi. Chunki bu paytda hadya berayotgan insonlar pora berayotgan bo'ladi. Ana bu dalilki hamma vaqtda hadyani qabul qilaverish vojib bo'lmaydi. Asosiy ahkomlar hadyani qabul qilishda mana shu savoldagi nuqtaga xulosa qilsak, ya'ni kofirdan hadyani qabul qilsa bo'ladi, yuqoridagi shartlarga binoan. Alloh alam. سوف نبقى هنا كي يزول الألم سوف نحيا